Assalomu alaykum yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining podpischiklari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda yangi kvadrotsiklarimizning yangi partiyalari keldi. Samasval va bis samasval. Narxlari aksiya bomba narxida akalar. Like bosamiz, obuna bo'lib qo'yamiz akalar. Xo'p, manzilimizni tushuntirib o'tib ketamiz. Manzilimiz Yakkabog' Pirkurskidan Sharsabzga 3,5 km yurishda. O'ng qo'lda mana o'ng qo'lda Yusuf Moto do'koni. Sharsabzdan kirishda Beshkaltak metandan 1,5 km yurganda chap qo'lda. Hop, mana. Xo'p, yangi kelgan kvadrotsiklarimizning aksiya narxlari, bomba narxlari faqat Yusuf Moto do'konida. Xo'p, bis samasvalligi, pol kabinaligi nech pul deb o'ylaysizlar? Bunaqa hali hech qayerda sotilmagan. Bunaqa narx hech qayerda yo'q akalar. Narxi 40 million so'm. Bis samasvalligi, pol kabinaligi 40 million so'm. Akalar, shoshilamiz. Agar bis kabina qilib oladigan bo'lsa, 38 million so'm bis kabinasi. Akalar, 38 million so'm bis kabinaligi. Xo'p, samasvallik variantimiz, mana samasvallik variantimiz 43 million so'm. Samasvallik varianti, akalar. Samasval o'zi ko'tarib to'kadiganida 43 million so'm samasvallik variantimiz. Agar bis kabina mana shunaqa variantda bis kabina qilib oladigan bo'lsa 41 million so'm. Akalar nima deyapti? Aksiya bo'lsa aksiyada. YouTube'da bangillatish bo'lsa bangillatamiz akalar. Faqat akalar 10 kun. Xo'p, bugun 27-noyabr bo'ladigan bo'lsa 7-dekabrgacha amal qiladi akalar. Shoshilamiz. Mana yangi kelgan partiyalarimiz xudo xolasa o'zi yig'ilib boshlandi. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Juda chiroyli narxlarda faqat Yusuf Moto do'konida xarid qilishingiz mumkin. 10 kunda aksiyamiz e'lon qilinadi, 10 kun. Mana balonlarimiz ham juda moshina balonlar bo'ladi. 25 ga 10, 12 balon. Oldin 25 ga 8 balon bo'ladi. Xo'p, bularga kelgan alohida sotuvga kelgan balonlar, orqa balon, oldi balonlarimiz ham bor, kardonlarimiz ham bor. Alohida sotuvga kelingan vilkalari, rushnoy tormozlari sotuvda bor. Akalar, kelaverasizlar, xudo xolasa. Aksiya narxini e'lon qildik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Charchamanglar.